Bu yerda shou русалка sini ko'rsatadi. Biroq biz vaqtimiz o'tib keldikmi yo'qmi bilmadim. Hozir chiqib ko'ramiz. Soat 11 da boshlab bo'lgan. Studiyada edik. Hozir bu yerda ko'ramiz. Bu yerda akvaryum ko'rsatilgan, kiramiz akvaryumga. Русалочка. Buqachalar! Vau! Qara. Ko'taraymi? You're not allowed to touch that turn. দেখেছা উৎসাহ উৎসাহ। Qaroqchisi katta toshboqqa. Bu kichkina chaqalada qaroqchi qilib o'tiradi. Salvador Varan. Oy, qo'rqaman. Ay. Oynay tesh chiqsa-ya. Haq qochasan, qochasan. Qizil baliqchalar har xil turda. Katta, kichkina. Mo'jiza. Qarang, qanday naqadar chiroyli, go'zal. Ichiga kirib olib, русалочка bo'lib uchib yurgingiz keladi. O'zimizni laqqa baliqlarimizga o'xshar ekan, mana bu uzun uzunsi, qarang. Mo'ylovlar. O'zimizni laqqa baliqqa o'xshaydi, mana bu oqlari. Qarang, bunisi sazan. Золотой sazan. Bu tomonlarda ham chiroyli joylar bor ekan. Tomosha qilamiz. Yuring, ketdik. Tilla baliqchalar. Niyatingizni aytsangiz amalga oshadi tilla baliqchaga. Mana kichkinacha. Nima deydi? Danishana deydi. Mana bu yerda kichkina kichkina baliqchalar bor. O'zimizni akvariumimizga o'xshaydigan baliqchalarni qaranglar. Judayam kichkina baliqchalari har xil turda. Qizil, oranjevый, oq, ko'k, palaskali. Katta baliqni kattaligini qarang. Baliqlarni yaxshi biladigan inson har bittasini otini biladi. Men bilmayman baliqlarni. Baliqlarni, baliqni xeli juda ham ko'p bu yerda. Hammasini olishga sizlarga qiziq bo'lmaydi, zerikarli bo'lmasin roligimiz. Boshqa narsalarni bilmaymiz. Akula. Mana bu akulaga o'xshagan bir baliqning turi. Bu na akula deysiz, na kitga o'xshaydi deysiz. Akulaga o'xshar ekan juda ham. Qarang, kattasini. Bu na bola o'shanga shu. Bu yerda esa ekzotический rakushkalarni har xil turidan. Hammasi tirik. Bu oynaqqa yopishib turibdi mana bu. Hammasi uxlab yotishibdi bular, qimirlamaydi. Mana bunaqa nima ekan deymi? Rasteniya. Baliq. Bu baliqning nomini bilmaymiz. Qarang kattaligini. 2 metr uzunligida. Kattasi tepaga chiqib ketdi. Krokodilga o'xshaydi. Ha, krokodilga o'xshaydi, timsohga o'xshab ketar ekan yuzlari. Tanasi ham xuddi o'shani o'zi. Bu o'zi kichkinarog'i, kattarog'i bizdan yashilib oldi. Uni поворот. Ana Dima вообще kiyib. Eng kattasi 2 metrdan ham oshiq buni uzunligi. Растения, tirik растения lari, baliqchalar qarang. Палочка, палочка. С острым носиком. Mana buni qarang. Nafas olishyapti. Tirik. Bu. Bular tovus baliqqa o'xshaydi, tovuslarga o'xshaydi. Qarang. Крылья larini ochib uchib yurishadi. Mana shu ham yashil olgan hammasi mana shular baliqchalar. Buni ёжик zamina. Mana shular hammasi tirik. Chiqmayapti. Mana настоящая akula. Vah, akula kelyapti mana qoching. Mana akula. O ilon baliq ham kelyapti, mana ilon baliq. Mana u tepki tepaga. Qo'zg'alib ketdi. Akula. Yetti yotibdi yerda ko'rsating ilon baliqni. Yotishini qarang, nafas olib. Леопардовый baliq bu, леопард. Вот она kelyapti. Ilon baliq. Леопард ga o'xshar ekan, xolcha xolchasi bu. Далматинец. Bu da далматинец. Kirib ketdi ko'zani ichiga. Ular ko'zani ichida yotishar ekan, joylari, uylariga chiqishdi yana. Vay. Yana bu baliqlarning bir turi. Jahli chiqyapti. Ko'rdingizmi? Nasosga o'xshagan bir qulog'i bor, qulog'idan nafas oladi. Yo'q, qulog'i ochilib yopiladi, nafas oladi. Dengiz qayerga ketyapmiz? To'rtali bu tomonda yana qiziqarli joylari bor. Yerdagi har xil turdagi yana baliqlar. Bu yerda akvariumni yumaloq qilib tepani yonimiz akvarium, biz tagidan yurib boramiz o'sha yerga. Har xil baliqlarni suv tagidagi nima bo'lsa o'shani ko'ramiz. Qarang, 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 qarang. Hatto baliqni chiqdi o'sha. Baliq qarang. 哦，魔鬼鱼吗？ Скат. Скат, скат. Katta, kattaligini qarang. 看不觉狗。 Mana Dima fikr bering. Ko'zlar og'zini qarang. Avvalo bilan guzashtasi marasan-ku. Dima akula. Tepamizda akula o'tib ketdi. Voy, akulani kattaligini qarang. Yana kelyapti akula. Baliqni eng kattasi kelyapti. Agar buni ushlab pishirsak, bir qishloqni полный baliq bilan to'ydiradi. Mahallaga ko'plik qiladi. Скат. Aha, скат. O akula. Eng katta akula akvariumda ichida. Mana baliq. Vau, akula. Looks like it's got a Скат, смотри. А bu yoqda, bu yoqda. Dahshatli yana bir baliqning turi. 有皮子。 Qovoqlari solingan. Nafas olyapti bu. Скат bolachasi. Voy. Это порода акулы. Akulaning bir turimi bu? Akula. O, круговой. O'ynayapti. O'ynashyapti. Yumaloq shaklda qarang. Yumaloq qilib, круг qilib aylanyapti. Allochpor baliqlarning yana bir turi. Скат, смотри, вот. Вообще большой. Сейчас акула будет. Мост есть. Akvapark cho'milayotgan joyi. Har xil attraksionlar bilan odamlar tushib yuvinishadi. Cho'milayotgan joy akvapark. Marhamat sizlar uchun. Mana akvaparkidamiz hozir. O, qarang qanday chiroyli. Uy. Tepalikda pastga qarab tushib ketishadi. Boshladi, ketdi. Mazza. Voy. Ой, сейчас Лена. Вот это ее Voy, qo'rqinchli, dahshatli. Voy, uchib ketsang bor. Bu yerda надувной pufak bilan uchirar ekan. Hozir odamlar o'tirmoqda, hozir uchib keladi. Tepalikda odamlar ketdi. Ketdi, voy. Kim xohlasa водный mototsiklida haydashi mumkin водный mototsiklini. Водный motosikl alohida pul to'lab kirasiz. 700 ming dong turadi. Qimmat judayam. Mana bu tepalikda ilon kabi o'ralib chalmashib ketgan trubalar ichi bilan odamlar tushib kelishib tushib keladi. Tepalikda xo'jayinim ham kutib turibdilar. Hozir truba orqali kirib keladilar bu yerga yuvinib. O, ana shu yerda. Mana. O, Davron, Davron aka kelyaptilar. Hozir Ilonni ichidan chiqardilar, turbalarni ichidan. Aa, necha круг yurgan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 круг aylanadilar. А это если бы Woo! Чё, как ощущения? Ой, девочка там. Никогда в жизни не зайду туда. Очень страшно там. Страшно? Qo'rqinchlimi? Полностью. Qorong'ilik a ichi. Mana bu полосатый ni tavsiya etmaymiz. Qo'rqoqlar uchun. Даже xo'jayinim страшно dedilar, qo'rqinchli. Hozir endi zangoru yashil bilan ko'kda keladilar. Bunisini eshitamiz, kommentariyasini qanday ekan. Полосатый qorada agar ballonni qo'yib yuborsangiz, og'darib ketishingiz mumkin, chunki og'darib to'ntarib olib keladi tepalig'i past bilan. Ha, bu yerni usti ochiq. Woo! Ну, как здесь ощущение? Bunisi qo'rqinchli emas, bunisi zo'r deyaptilar. Aha. Zo'rmi maza? Demak, qo'rqoqlar uchun полосатый qorani tavsiya etmaymiz. Usti ochiq bilan смело kelaveringlar, qo'rqoqlar. Albatta qo'rqmang, bu yerda yordam beruvchi спасатель lar ko'p. Mana bular qutqaradiganlar hammasi. Mana bu katta ballonni olib 5 kishilashib olib ketishyapti. Mana bu yerdan uchib tushib keladilar. Mana bittasi kelyapti. Huu. Xo'p. Mana shu akvapark. Vau. Huu. Aa! Ozgina toliqib qoldik. Qornimiz ham och qoldi. Akvaparkning burgeriga kirdik. Yumilon. Kartoshka fri, tovuq go'shti hamda Coca-Cola 120 dan boshlab 150 gacha. Mana bular xo'jayinim olib keldilar. Ух ты. А это что, курица, tovuq go'shti, guruch, kurkuma bilan pishirilgan, salat, суп и Coca-Cola. Ikkinchi поднос imiz kelmoqda. Nyam nyam. Vau, kartoshka fri, bunisi manga. Sizlar kamgina kutib turinglar, biz esa nima qilamiz? Yonbosh. Yonbosh. Bizga esa yoqimli ishtaha. Serebrovdan bo'lgan haykalni oldiga kelyapmiz. Qarang. Tirik ekan bular, tirik odamlar. Hey, very good job. Ladies and gentlemen, who would like to be O'ynatyapti, shundan oldin. Raqsga tushyapti. Rất là dễ thương. Cảm ơn. Kính thưa quý vị và ngay giờ đây thì bạn Tâm Rê và tôi sẽ chào tạm biệt quý vị nha. Hẹn gặp lại quý vị vào chương trình tiếp theo, biểu diễn số theo. Nam Rê Combo. Are you ready? Say goodbye everyone. Thank you, Larry and Coco. Thank you, Larry. See you tomorrow. Thank you. Hozir boshdan keyin delfinlarni qo'yib yuboryapti. Delfin o'yini bo'ladi endi. Bu tomonda. Doktor keldi, hozir delfinlarni chaqiradi. O, ana ikkita delfin. Kattaroq. Bữa trước là có hai con. Extraordinary life. Life that has intrigued humanity for centuries. Shou ko'rsatyapti Planet delfinlar Earth bilan. is covered Ha, by paka paka qiladi. Qo'lingiz qo'llari bilan. Hop, and ketdi. our oceans and seas are home to an incredible array of Đó các ngôi sao tài năng của chúng tôi, đó là các chú mèo vô cùng tinh nghịch, vô cùng đáng yêu và hấp dẫn quý vị nhé. Ladies and gentlemen, we welcome talent, our star very special today. Đọc thưa quý vị, đó là bạn tôi quý vị nhá. Một, Dinh and Sao, we clap your hands for our star today. Thank you so much. Đọc thưa quý vị, đó là bạn tôi, còn sau là bạn Dinh Sao. Ladies and gentlemen, applause welcome. Cá heo sống trong cộng đồng trong đó có ba mẹ, cô, chú bác và các thành viên trong gia đình khác nữa. Đại dương của chúng ta đang phải đối mặt với rất nhiều vấn nạn như ô nhiễm môi trường, nạn đánh bắt cá và khai thác tài nguyên một cách bừa bãi. Chính chúng ta, chính con người phải có trách nhiệm đảm bảo và duy trì sự trong sạch cho các vùng biển, đại dương để cho cá heo và những loài sinh vật khác sinh sống. Mình. Yes, enjoy the exhibiting channel Zana and Dolphin Zigzag. Welcome from Vietnam. Bilan birga hunar ko'rsatyapti. Qarang, qarang, qo'l ushlashib kelyapti. Aylanishyapti. To'pga suzib ketyapti delfin. Opa! Woo! Ladies and gentlemen, look at Quang please. Quý vị hãy về bóng màu trắng ạ. Và tiếp theo là sẽ vòng đầu tiên. Suzib ketdi to'pga. Woo! Okay, thank you very well. Ladies and gentlemen, let's enjoy ball again. Opa! Woo! Cô này rất là xinh đẹp của phòng ngủ các chúng ta đúng rồi. Giờ đây xin mời xinh đẹp của chúng ta về bỏ quần áo một lần nữa đi ạ. Ôi! А, молодец. Ovoz chiqaryapti. Ha, mikrofonda borda ovozni Cảm ơn quý vị chiqardi. và tiếp theo là hai ca sĩ từ Việt Nam quý vị nhé. Hãy ngay sau xin được ra bao Việt đó. U, u tomonda qiznikini, qiznikida, ha, uni ovoz chiqardi. Молодец. Ashula. Singer Zan, very longer and sweet voice, một ca rất là dài, rất là ngọt ngào của ca sĩ của tôi. Cảm ơn quý vị rất nhiều và tiếp theo sau đây xin mời quý vị hãy đến với một trận đấu bóng hấp dẫn và Chapa quý vị nha. Хлоп, хлоп Và các cầu thủ ладошками. tôi hôm nay sẽ biểu diễn hết tài năng của họ quý vị. Ladies and gentlemen, we have for football. Oho, katta to'p topib chiqdi. Và bây giờ Bôn. Are you ready? Wow! Very stronger. Cú sút rất là mạnh của Bôn. Tiếp theo là bạn Sinta. Sinta sẽ dùng đôi tay thật là mạnh và lực sắc của mình để sút bóng quý vị nha. Wow, sút bóng rất là nhanh của cầu thủ Sinta của chúng tôi. Bôn ơi, cố lên, sút vào không, vào không, wow, đâu rồi? Đầu đua luôn luôn là một đi quá đi. Wow. Nhìn cái chiến thắng đầu cú sút rất là cao, đi cho đối phương vô cùng bỡ ngỡ và tái đỡ được cú sút rất tuyệt vời của các ngôi sao chúng tôi. Rồi, bạn ơi xin bước qua các bạn bên tay phải quý vị nha. Các bạn bên tay phải nhớ tình cảm của bạn ơi chúng tôi nha. Are you ready for shoot? Wow. Молодец. Cảm ơn bạn Bôn và Sinta. Tiếp theo Sunny. A, yasha. Bạn đầu rất là nhiều game show Dancing with 오빤 강남스타일. Ay, bu qachon? Yeah. Very lovely, yeah. Very good name, yeah. Vâng, đó là một dấu ấn rất kỷ niệm tại Peter. Dạ, giờ đây là thời gian bình chọn nha. Quý vị hãy bình chọn cho luôn mà cái nhảy quá đẹp. Who number 3? And number 4. Number 2. Congratulations, number 2, winner! Very good man. Okay, now you will. Kim yutsa delfin bilan qo'l ushlashadi. O'xshasha yutdi. Okay, camera, please. 1, 2, 3, one present photo, please, window, please. O'pib oldi delfin. Rồi, đây là món quà đặc biệt dành cho các phụ công quý vị nha. Tương tác với các ngôi sao chúng tôi, cái này của đi đúng thì. Ok, sẽ làm gì? Rồi, rất là tuyệt vời. Thank you các vị phụ công chí. Aha. Танцует delfin. Xin chào. Hayrat oldu. Xin chào, are you ready? Ay, ishchilari hordiq chiqarish uchun bunaqa o'yinlarni o'ynar ekanlar. Đã vượt xa và còn đó bao dự định tương lai, cùng chờ thêm những câu chuyện mới thật lạ trải dài qua.